Ramazon muborak. Yashash yeb ichishdan iborat emas. Me'yoriy tanavvul har mo'minga xos. Jannat eshiklari ochilar bu oy. Ro'za tutaylik, vaqtni bermay boy. Oylarning sultoni mohi Ramazon. Solih amallarimiz senla namoyon. Qalbdagi illatlarni bir yuvib ketgin. Gunohlarimizni mag'firat etgin. Ramazon Rayyon eshigin ochar. Qalbimizga hidoyat urug'in sochar. Ulkan ajr savoblarga ega bo'laylik. Nasib etsin jannatlardan qasr quraylik. Oyning 3-o'ni Qadr kechasi. Bedorlikka chorlovchi sabr kechasi. Farishtalar tushib rahmat yog'dirar. Shaytoni layinni esdan og'dirar. Nafs qurbonlarimiz, o'zing sabr ber. Huzuringga chaqirsang kengroq qabr ber. Rizolat jaholatga o'zing jabr ber. Ibodatim qabul et, savob ajr ber.